Assalamu alaikum. Yine bugün bize 605. Mobilon yaratış kursu okuyucuları bilen oyunumuzda menularını düzüş, nastroykelerini düzüş dersini tutturmuş. Bölgelikte tamas etsiniz mümkün. Hop yine bu bize de boş menümüz. Start menü, boş menü. Kegin bir anda uzun tırla. Mesela şu oyuna girgen vaktimizde, hop yine girgenimizde bize de play kunopkesi bu. Ve tilni tanlashman, lingvist kiradigan bo'lsak, o'zbek tili, rus tili, ingliz tili, xolani tilni tanlab turib, misol uchun Gravity Game, Language, Play, shu narsalarni bugungi darsimizda o'quvchilarimiz bilan o'rganib turibmiz. Game over bo'lgan vaqtida общий yig'ib olgan ballarni soni va qaytish, keyin o'yin ichida pauza qo'yish, restart qo'yish, shu narsalarni o'rganib turibmiz o'quvchilarimiz bilan. Assalomu alaykum. Men ismim Murat. Madam Muratbek. Men 605-chi guruh mobil o'yin yaratish guruhindaman. Hozir biz Helix Game yaratib turibmiz. Shor bandan tushib keladi. Tushgandan keyin bu narsalar deysa, u game over bo'ladi. Bular sayrab o'tib kelsa, demasa, game over bo'lmay o'ynab ketaveradi. Hozir men 4 zal tuzdim. Bu yerda tinglab qo'yaman, tinglarni yig'ib yuradiman. Bosh menyu shular qo'shiladi. Hali o'tib bitirmadim bu o'yinni. Bugungi darsni oxirinacha düzaman. Hamma salom, men ismim Rahim bey. Men Helix Game'da zo'tdim. Hozir sizlara ko'rsatdim. Bu zal start qismi, bu birinchi qism, bu ikkinchi qism, bu uchinchi qism. Sharni ichida inobi if collide bu game over javob beradi, bu sakrasha javob beradi. Keyin bu yerda tilni o'zgartiradigan menular bor. Masalan, tilni o'zgartiradigan knopka, tilni bosganda ibora o'tib beradi.